Xitay Sharq Turkistonning boyligini Xitayga to'sh vositasini kengaytmoqda. Ishg'oliyatchi Xitay Sharq Turkistonning turlik boyligini bulang-talon qilib, Xitayga to'sh uchun yangichi yo'llarni izchil kengaytmoqda. Urumchi kashlik kezining xabar qilishicha 14 avgust Sharq Turkistonning janubiy temir yo'lining Oqsu vokzalidan yo'lga chiqqan 74041 qatimliq 10000 tonnalik poyiz Qashqar vokzaliga yetib kelgan. Buning bilan Sharq Turkistonning janubiy temir yo'lining Oqsu Qashqar bo'ligida 10000 tonnalik poyiz doimlik qatnash boshlangan. Bildirilishicha bu temir yo'li Tarim o'ymonligini aylandigan temir yo'l aylanma liniyasining muhim tarkibiy qismi bo'lib, buning ichida Oqsu Qashqar bo'ligining umumiy masofasi 462 km keladi ekan. Navbatda bu bo'lakda kuniga 30 hisob bilan 25 juft yo'lovchi poyezi va yuk poyezi qatnaydi ekan. Eng ko'p bo'lganda 29 juftga yetadi ekan. Xitoyning Sharq Turkistonning tabiiy boyligini bulang-talon qilish ko'lamini taraqqiy qildirishiga ergishib, ko'mir, paxta, metal rudasi, polat materiallari, ximiya sanoati hamda Sharq Turkistonning janubiga xos yezi egalik qo'shimcha mahsulotlarini Xitoy o'lkalariga to'shishni kun sayin oshirgan. Xitay bu xil razil maqsadga yetish uchun temir yo'l transport iqtidorini kuchaytirgan. Bildirilishicha 10000 tonnalik poyezni qatnatish bo'lsa, yuk ko'tarishchanligi 5000 tonna atrofidagi ikki yuk poyezni birlashtirib 10000 tonnalik poyez qilib qatnatish bo'lib, poyezlarning temir yo'l liniyasini egallash vaqtini azaytqili, poyezlarning yurishi, aylanishini tezlatkili, transport besiq bo'laklarda yuk to'shish iqtidori bilan ta'minlashni oshirg'ili bo'ladi ekan. Oqsu Qashqar bo'ligida 10000 tonnalik poyezning doimlik qatnashi boshlangandan keyin temir yo'l tarmoqlari Sharq Turkistonning janubiy rayonlaridagi ko'mir, ximiya sanoati qatorliq nuqtalik moddiy ashyolarning transport ehtiyojiga birlashtirib, mol manbasini tashkillash, vagon saplash, liniyada yurishtirish qatorliq jihatlarga kuchayib, 10000 tonnalik poyezning qatnash qitim soni va ko'limini texmo oshirdi ekan. Kuzatuvchilar Xitoyning Sharq Turkistondan bulang-talon qilib elib ketayotgan barliq yer osti va usti boyliqlariga oid sonliq ma'lumotlarning ishonchsiz ekanligini, amaliyotda buning necha hissa ko'p ekanligini, boyliqning asli egalari bo'lgan Sharq Turkiston xalqining yanada muhtojlik ichida yashayotganligini, Xitoy bu yilmi Sharq Turkistonda maxsus temir yo'l ta'sis qilish va kengaytish orqali bulang-talon qilish ko'limini, liniyalarini texmo kengaytganligini bildirishmoqda. Amerika Xitoyga qarshi Burma qo'zg'olonchilarini qo'llaydiganligini qayta ta'kidladi. Xitoy tashqi ishlar ministri Burma harbiy hukumat rahbari bilan ko'rishgandan keyinla Amerika Xitoyga qarshi Burma qo'zg'olonchilarini qo'llaydiganligini qayta ta'kidladi. Amerika vazining xabar qilishicha, Amerika 16 avgust Burmadagi demokratik qo'zg'olonchilarni davomli qo'llaydiganligi haqida va'da bergan. Bunundan burun Xitoy Burma harbiy hukumatining o'tkinchi planiga munosabatli qarorni ma'qullagan edi. Xabarda qayd qilinishicha, Amerikaning ikki oliy amaldori Burma o'ktikilaridan tashkil topgan Soyi hukumat, Milliy birlik hukumati va Karin Milliy ittifoqi qatorliq asosliq osonliq millatdan tarkib topgan hukumatga qarshi tashkilotlar bilan tor orqali ko'rishgan. Milliy birlik hukumati asosan 2021-yildagi harbiy o'zgarishda amaldan qoldirilgan Burma parlament a'zolaridan tashkil topgan guruhi ekan. Amerika tashqi ishlar ministrligi bu haqda bayonot e'lon qilib, ikki Amerika amaldorining bu tashkilotlarning umumiyuzlik federativ demokratik Burma qurish yo'lida qilgan hamkorlik tirishchanligini maqtaganligini bildirgan. Amerika amaldorlari yana Amerikaning demokratik kuchlariga bo'lgan bevosita qo'llashi va yordamini davomli kengaytirganligini qayta ta'kidlagan. Buning ichida Burma xalqining irodasiga hurmat qiladigan boshqurish o'tkiliga umumiyuzlik o'tish uchun aniq qadam bosqichlarni bekitish masalasi bor ekan. Bildirilishicha Burma qo'zg'olonchilari bilan suhbatlashgan Amerika amaldorlari Amerika tashqi ishlar ministri Antoni Blinkenning oliy maslahatchisi Tom Sullivan va Amerika xalqaro taraqqiyot idorasining Osiyo ishlariga mas'ul bosh amaldori Michael Schiffer ekan. Ma'lum bo'lishicha Burmadagi harbiy o'zgarishdan keyingi harbiy hokimiyat ichki qalaymaqonchilikni keltirib chiqargan bo'lib, Burmaning ba'zi rayonlarini harbiy hukumat to'liq kontrol qilolmagan. Xitoy Burma harbiy hukumatining asosliq ittifoqdoshi va qurol ta'minlovchisi bo'lib, mustabid hukumat Burma harbiy hukumatining boshlig'i Min Aung Hlaing bu haftaning 5-da ziyoratga kelgan Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan ko'rishgan edi. Ko'rishda Wang Yi Burma harbiy hukumatining saylovni o'z ichiga olgan o'tkinchi bosqich haqidagi va'dasini qo'llaydiganligini bildirgan edi.
Yevropa şirketleri Xitayning ihtiyacdan ortiq ishlab chiqarishiga qarshi turishga chaqiriq qildi. Yevropa ittifoqi Xitoy mahsulotlariga qarshi tekshirishni qaytadan boshlagan bo'lib, buningdagi asosliq maqsad Xitoyning ximiyalik mahsulotlardan elindigan import tamojna bejini kuchaytirish uchun tayyorlik qilish ekan. Fransiya xalqaro radiosining 19 avgust xabar qilishicha, Xitoyning davlat ichki iste'mol saviyasining ojizlashishi va uy-mulk savdosining yemirilishi sababli Xitoy rejimi ishlab chiqaruvchilarni chet elga yuzlantirish va mahsulotlarini chet el bozoriga olib chiqishga majbur qilgan. Bu yil yozda Xitoyda import to'lqini kuchayib, Yevropa bozoriga ta'sir ko'rsatgan. Yaqinqi bir necha hafta ichida Yevropaning ximiya sanoati sohasi boshqa sohalarga ag'ishib, biryo'silni tamojna bejini kuchaytirib, Xitoy mahsulotlarining iqishiga taqabil turishga chaqirgan. Yevropa ittifoqi komiteti tekshirishni qaytadan boshlashga va teroxloro iskoyanorik kislotaning import tamojna bejini kuchaytirishga qo'shilgan. Bu Yevropa sanoatining o'zini qo'g'dashdagi eng yangi harakati ekan. Bildirilishicha quyosh energiyalik batareya taxtisi, shamol turbinasi va yaqinqi mazgildagi to'kliq avtomobillarning bahosidagi shiddat bilan tövallishining ta'sirini boshdan kechirgandan keyin Yevropa yasamachiligining nurg'un sohalari navbatda o'xshash ta'sirga duch kelgan. Yevropa bilan Amerika Xitoyning ishlab chiqarish iqtidoriga kuchlik inkos qaytirgan hamda qo'g'dash tadbirlarini o'tirg'i qo'ygan. Ammo Xitoyning sanoat ishlab chiqarish iqtidori dunyo klimatining isib ketishiga taqabil turishiga yordam beradi deb o'zini qo'g'dashga uringan. Bildirilishicha, o'tgan yilning oxiridan boshlab yerlik iste'molni asliga keltirishni nishonlagan Xitoy shirkatlari mahsulotlarini chet elga chiqarishni qaror qilgan. Navbatda Xitoy uy-mulk bozoridagi kasatchilik intayin iyg'ir bo'lib, 10 yil davom qilgan ko'pikning oxiri yemirilishini keltirib chiqarib, barliq qurilish kasbiga qiyinchilik elib kelgan. Chet ellik mablag salg'uvchilar Xitoy pay bozoridan chekinmoqda. Chet ellik mablag salg'uvchilarning Xitoy pay bozoridan chekinishiga ergishib, Xitoy aloqador soliq ma'lumotlarini kundalik e'lon qilishdan pasillik e'lon qilishga o'zgartgan. Fransiya xalqaro radiosining 19 avgustdagi xabarida qayd qilinishicha, xalqaroliq mablag'ning davomli turda Xitoyning pay bozoridan chekinib chiqishiga ergishib, Xitoy rejimi chet el mablag silish soliq ma'lumotlarining muhim manbasini cheklagan. Hong Kong aksiya pay chekining soliq ma'lumotlariga asoslanganda, xalqaroliq mablag' solg'uvchilar 6 ayning 5-dan boshlab Xitoydagi pay bozoridan 12 milliard dollardan ortiq mablag'ni chekindirgan. Xitoydagi mablag' yildan yilga sirtqa oqib ketgan bo'lib, chet ellik mablag' solg'uvchilarning Xitoy pay bozoriga kirishiga ruxsat qilingan Shanghai pay cheki ulinishi 2014 yili yo'lga qo'yilgandan buyon butun yil bo'yicha sirtqa oqib ketgan ahvol ko'rilib boqmagan ekan. Bir qism iqtisodshunoslarning qarashicha, garchi xalqaroliq savdo ta'minlagan soliq ma'lumotlar o'xshash bo'lmasa-mu, ammo Xitoydagi savdoning aniqlik darajasi tuvan bo'lganligi sababli chet el mablag'i bulutmo yangidan gullangan bozorlarni jalb qilishga yordam qila olmagan. Mablag' solg'uvchilar bu soliq ma'lumotning nimishqa hozirlanmaydiganligini so'rishi mumkin bo'lib, aniqlik darajasining tuvan bo'lishi Xitoyga kirish va mablag' silish qarorini tixmo qiyinlashtirayotgan. Xitoyning nazorat qilib boshqarish tarmoqlari 5 oyda allaburun chet ellik mablag salg'uvchilarning amaliy savdo soliq ma'lumotlari bilan munosabatni uzayotgan. Shenzhen va Shanghai aksiyasining CSI 300 ko'rsatkichi yil 5-dan boshlab 1% tuvalligan bo'lib, 2 ayning oxirida qayta o'rlash ahvoli ko'rilgan bo'lsa-mu, ammo yana tadrijiy tuvallashga boshlagan. Hindiston bilan Yaponiya Xitoyga qarshi ministrlar suhbati o'tkazdi. Xitoyning rayondagi zo'migarlik qilmishlariga taqabil turish uchun Hindiston bilan Yaponiya Xitoyga qarshi ministrlar suhbati o'tkazdi. Amerika ovozining 20 avgust xabar qilishicha, Yaponiya tashqi ishlar vaziri Yoko Kamikawa va mudofaa vaziri Minoru Kihara dushanba kuni yangi Dehliga yetib kelib, 3-chi qitimliq Hindiston-Yaponiya ikki taraflik suhbatga qatnashgan. Ikki tarafning Hind-Tinch okean rayonining navbatdagi vaziyatini ko'zdan kechirishi va ikki davlat strategik munosabatini kengaytirish fursatini muhokama qilishi kutilmoqda. Undan boshqa Yaponiya tashqi vaziri va mudofaa vaziri yana Hindiston bosh vaziri Narendra Modi bilan ko'rishgan. Hindiston Mudofaa ministrligi hozirgi dunyo vaziyatida erkin, uchoq, umumyuzlik va gullangan Hind-Tinch okean rayonini qo'llash uchun Hindiston-Yaponiya mudofaa hamkorligini kuchaytirishi intayin muhim degan. Hindistonning strategiya mutaxassislari Xitoyning Hind-Tinch okean rayonida harbiy ta'sirini davomli kengaytirayotganligi sababidan Hindiston bilan Yaponiyaning mudofaa hamkorligini kuchaytirish orqali Xitoyning bu rayondagi harakatlarini tizginlashga borgan sari mayil bo'layotganligini bildirishgan. Hindiston Nehru universitetining Yaponiya tashqi siyosati mutaxassisi
Asosiy professori Sirabani Roychodhore ikki taraf suhbatining asoslik maqsadining Xitoyning Hind-Tinch okean rayonidagi ta'siriga taqobul turish ekanligini bildirgan. U yana Hindiston va Yaponiya ikki davlat o'rtasidagi strategik hamkorlikning bu rayondagi muqimlikni saqlashga intoyin muhim ekanligini tunib yetdi. Chunki bu rayonda Xitoyning ta'siri uzluksiz kuchaymoqda degan ma'lum bo'lishicha, bu yil ikki taraf muhokama qildigan asoslik mazmunlar ikki taraflama bexatarlik munosabatini kuchaytirish va Xitoyning tajovuzchilik harakatlariga taqobul turish uchun tirishchiliklarni kuchaytirib, rayon muqimligini qo'g'dash qatorliklarni o'z ichiga oladi degan. Yaponiya Hindistonga ilg'or dengiz armiya paroxot antennasi yetkazib berish to'g'risida kelishim tuzilgan bo'lib, bu qadam Hindistonning Xitoyning harbiy taraqqiyotiga taqobul turish iqtidorini bevosita kuchaytirishni maqsad qildi degan. Hudson institutining tadqiqotchisi Nagao Sato agar Hindiston bilan Yaponiya o'rtasidagi mudofaa munosabati uzluksiz cho'nqirlashsa, Hind-Tinch okean rayonidagi kuch tampongligini haqiqiy ma'noda buzg'ila bo'lganligini, shuning bilan Xitoyning ikki tarafdan dushmanga duch kelib, oldi keynidan idora qilolmaydigan holatga kelib qoldiganligini ko'rsatgan. Tarqalgan sin va inkoslar irqiy qirg'inchilikning davomlashayotganligini fosh qildi. Ijtimoiy uchur vositalarida Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatiga munosabatli oz bir qism sinlar davomli tarqalayotgan bo'lib, sinda Uyg'urlarning urug' tuqqanlaridan ayrilib azob chekayotganligi haqidagi qayg'uli inkoslar Xitoyning Sharq Turkistondagi keng ko'lamda jazo lageri va turmalarga solib qirg'in qilish jinoyatining izchil davom qilayotganligini fosh qildi. Lager shohidi Zumrat Davudxonim ijtimoiy uchur hisobotida hambahirligan bir sindan ma'lum bo'lishicha, garchi Xitoy xalqaro jamiyatga jazo lagerlarining taqalganligini kuchab tashviq qilayotgan Uyg'urlarning insoniy huquqlaridan bahramand bo'layotganligini da'vo qilayotgan bo'lsa-mu, biroq Sharq Turkistondagi tutqun qilish davom qilayotgan bo'lib, oldingi yillarda tutqun qilingan Uyg'urlar tixcha qo'yib berilmagan. Mazkur sinda 7 yildan beri ko'rishalmadoq degan xat yozilgan bo'lib, turma yoki jazo lagerdan qo'yib berilib, tuqqanlar bilan ko'rishayotgan bir Uyg'urning ko'rinishi ko'rsatilgan. 7 yildan beri jam bo'lolmagan bir oila hayajon va xushallik yoshlari bilan quchoqlashib ko'rishgan. Mazkur singa tushgan inkoslarning birida bir ayolning 7 yil saqlab oxir to'y qilmoqchi bo'lganda erining turmadan chiqqanligi yozilgan. Yana bir inkos yozuvchi dodisi, onasi, inisi, ochisini saqlayotganligini, o'zining tuqqanlar bilan jam bo'ladigan kunlarning kelishini umid ichida saqlayotganligini yozgan. Yana bir inkosda Uyg'ur ayol 7 yildan keyin eri bilan ko'rishishni kutayotganligini yozgan. Boshqa inkoslardimi bir Uyg'ur kishi onasi bilan kelar yili 10-nji oyda ko'rishaladiganligini, yana bir kishi tuqqanlar bilan ko'rish uchun 7 yil saqlashi kerakligini, yana birisi 243 kundan keyin ayoli bilan ko'rishaladiganligini, yana bir kishi onasi va dodisi undan boshqa jiyan o'g'lini 10 necha yil kutishi kerakligini, yana bir kishi 7 yil saqlaganligini, yana 8 yil saqlashi kerakligini, bu sababli kechalari ko'zidan uyqu qochganligini yozgan. Yana bir inkosda bo'lsa, bir Uyg'ur go'daklik chaqlarida o'yinchoq va boshqa narsalarni talashadigan, xatolik o'tkazganda tarbiya qiladigan, hajlash uchun parcha pullarni beradigan akisini uzun yillardan beri kutayotganligini, qancha uzun vaqt o'tishidan qat'i nazar, cho'qim akisi bilan jam bo'ladiganligini umid bilan kutayotganligini yozgan. Kuzatuvchilar Xitoyning xalqaro jamiyatning ko'zini bo'yash uchun atalmish tarbiyalash markazi nomidagi jazo lagerlarini taqiqlaganligini da'vo qilib kelgan bo'lsa-mu, ammo Sharq Turkiston xalqini har xil bahona va to'hmatlar bilan turma yoki jazo lagerga qamashni davomlashtirayotganligini, yaqinqi yillarda Sharq Turkistonga chet eldan har soha kishilarni ziyoratga taklif qilishdagi razil maqsadining faqat xalqaro jamiyatni aldash ekanligini, sistemalik irqiy qirg'inchilikning davomlashayotganligini bildirishmoqda. Xitoy bilan Filippinning ziddiyati yana keskinlashdi. Janubiy dengizda zo'migarlik harakatlarini kuchaytirayotgan Xitoy bilan Filippin o'rtasidagi ziddiyat yana keskinlashdi. Fransiya xalqaro radiosining 20 avgust xabar qilishicha, Xitoy bilan Filippinning Janubiy dengizdagi talash tortishi yana bir qadam jiddiylashgan. Xabarda ko'rsatilishicha, yakshanbadan dushanba kechgacha bo'lgan oraliqda Xitoy paroxoti bilan Filippinning ikki paroxotining so'qilishi ikki tarafning Janubiy dengizdagi egalik huquqi talashishi masalasida yana bir qadam jiddiylik paydo qilgan. Bu ikki davlat o'rtasidagi jiddiylikni pasaytirish uchun oldingi oyda vaqtliq kelishim hosil qilgan bo'lsa-mu, biroq bu qadamga
esa eng yangi to'qinishga aylangan. Ikki davlat o'rtasidagi ziddiyat texamo keskinlashgan bo'lib, eng yangi so'qilish voqeasi sababli ikki taraf bir-birini ayiblashga boshlagan. Xabarda Janubiy dengizdagi egalik huquq talashishi masalasidan necha 10 yil mabaynida yuz bergan davlatlar o'rtasidagi talash tortish tarixi xulosalangan. Xabarda ko'rsatilishicha 2013 yili Filippin xalqaro kesim tartibini boshlagan bo'lib, 3 yildan keyin, ya'ni 2016 yili Gagadagi adolat sud mahkamasi Filippinga foydali qaror chiqargan. Sud mahkamasi Xitoyning 9 seziqliq egalik huquq tashabbusining qonuniy asosi yo'qligini, Xitoyning Janubiy dengizda atalmish tarixiy huquqdan bahramand bo'lmaydiganligini bayon qilgan. Shunday bo'lishiga qaramay, Xitoy mazkur qarorga pisand qilmay, talash tortishdagi sifratli orolda orollarni asliga keltirish va havo yo'li yasashni davomlashtirib kelgan bo'lib, bu sababli to'qinish va ziddiyatlar davom qilib kelmoqda.